Ko'raman mashinga. Mana, o'qib chiqavering, man qarab chiqaman. Otaman, bitta aylanay mashinangizni. Eshiklarni ochib, Bir. Eshikni ichiga qarab chiqing. Oh. Buva sizniki qayerdanda? Shayxalimi? O'zimizni bir Mostdagi. Necha yildan beri minapsiz? 2 yildan beri. O'zi asli qayerda ketishdi mashina? Ha, Otchopar tomonda aytyapsiz. Ota, yer bormi sizga? Yer bormi? Fermerlik ham qilasizmi? Ha, bo'ldi. Ikkovi bir xil narsa pashta. Haydalishi bir xil bo'ladi-da. E'tibor qilmay minibsiz-da ota mashinga. Holat chatoq ota buni. Texnika odamlarga yordam beradi. Hozir olgan odam bunga yordam qilish kerak. Asliga. Ha. Beqaror minibsiz, xafa bo'lmang ota, ozroq beqaror minibsiz. Endi ishingiz shudir, tirikchilik uchun mingansiz. Sal qaror bo'lmabdi-da mashinga ota. Necha pullaysiz o'zingiz? 18 million beraman bersangiz. O'sha kreditim 18 deganingizga, mayli o'sha 18 ni yopib beraman deyapman. Оформление bo'ladi. Bu degani 27 26 million pashta, 26 million. 26 million degani. Ota nima deysiz? Beraymi 18 million? Necha pul ko'nglingiz? 20 mi hech bo'lmasa? Yorilingda, menga qarang, men qilaman savdoni. Ota chapga qaraysiz, xafa bo'ldingizmi? Yo'q, endi boshqa xafa bo'laman. Endi bir odam bo'lmasa mashinada bo'ladi. Ota bitta Jiguli olaman deyaptilar. Jiguli. Endi baribir ham bu yoq bu yoqqa bo'lashimga bitta olishim kerak-ku. Bo'lmasa o'zimga ham qolsin-da eshikdan tashqari. Deyman-da, Ahmad. Xo'p, ko'tarmayapti buni hozir 25 deyapsiz. Qarang ota, mana hisob kitobni oling. Plyus minusini aytay ota sizga. 25 ga olgan odam 8 millionga dokument qilsa. A 33 million bo'lib ketadi-ku bu ota. Endi 33 ga bunday mashin hech kim olmaydi-da. Keling bir 20 million deb ko'ray, ishingiz hal bo'lsin. Tortinmang. Shapkani bir ko'tarib, bir yoping bo'ldi, tayyor qolsin nima bo'lsa. Ha? Xo'p, siz aytganingizni qilamiz bo'lsa, keling. 25 ta aytamiz. Ota, yomon xafa bo'lib qarayapsiz. Menga ham qaragisi kelmaydi. Men xafa bo'lmayman. Kenja buva, Kenja buva. Xo'p, akalar ko'ringlar. 2013 gibrid motor Nexia 2. Yurgani qanchadi o'zi ota, buni so'ramadim. Bilganimni o'zim ham bilmayman. Yurgani bedarak polni kraska. Bormi akalar ichimizga oluvchi, puli kerak emas, olgandan ham sotgandan ham pul so'ramayman. Sal diz baland ekan, xafa bo'lmang. Bitta o'tirib turing, balkim kimdir 25 millionga olar.